Yaxshi kelib qoldingmi? Yaxshi. Namuncha bu sinfdoshlaring muomalasi yo'q? Endi qozonda bor cho'michga chiqadi-da. Asabiylashma, tanaffusda o'zing yaxshilab gaplashib qo'yasan. Bo'ldi, muammo yo'q. Ha, Asliddin bor-yu, o'shani sinfdan ketkazib yubordim. O, zo'r bo'pti-yu. Endi o'zimiz sinf qo'lga olmasak bo'lmaydi. Endi kimni ketkazish kerak? A, hozircha hammasi нормально. Ketkazadigan bo'lsa, san o'zingga aytaman. Bo'ldi, bo'ldi. Bizlarning sinf sanga yoqdimi? Ha, bo'ladi. Bo'ldi. Gaplashmaylik, ustozning qarab. Asl, to'xta. Ha. Nimaga kecha kelmading? Men bu maktabga Madina uchun kelgandim. Endi o'zim maktabimga o'tib ketyapman. Bitta qizida boshqa maktabga o'tib ketish shartmi? Ha, endi aytyapman-u, o'sha uchun kelgandim. Keyin unda Madinadan sani alamingni olamiz. Qanaqa qilib? Biza Madinaga gaplashgan rolni o'ynab beramiz. Ha, bo'ldi, xo'p. Asliddinmi? Zuhriya bilan turibdimi? Boya mani chalgan qiz shumi? Xuddi o'zi bo'ladi. Hozir ko'rsatib qo'yaman man unga. E, to'xta. Nima qilmoqchisan? Hozir borib uraman boya mani chalgani uchun. Jinnimisan? Birinchi kunni urushib nima qilasan? Тем более terpila qiz. Chiqadida bansiga yotib oladi. Nima qilasan? Senga shuncha muammo kerakmi? Bo'ldi. Kerak emas bo'lsa yur. Keyin hal qilamiz. Oldimga tush.